Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlarga Instagram yoki YouTube'ga video olmoqchi bo'lsanglar, sizlarga bitta ilovani tavsiya etaman. Google Play kirasizlar. Slash kirasizlar. Mana, X-Rector deysizlar, mana, X-Rector kirasizlar. X-Rectorda men aynan mana shunarsani tavsiya etaman. Kirasizlar. Keyin mana shu yerdan tortib olasizlar. Tortganinglardan keyin kiradi. Sizlar ro'yxatdan o'tishinglar kerak. Men ro'yxatdan o'tib bo'lganman. Ro'yxatdan o'tib bo'lganman. Maytresanglar, o'zinglarni yuzinglar ko'rinadi. Maytresanglar, rasmga oladi. Ana shu rasmga olganinglardan keyin mayda foto degani chiqadi. Fotoda rasm bo'ladi. Rasm. Xullas, do'stlar, mana bunaqalari bor. Mikrofon, mana shunaqa. Xullas, do'stlar, shunaqa ilova. Sizlarga ham tavsiya etaman.